Bugun sizlar bilan naqd 7 kishilik bo'lgan CBM GE05 Pro avtomashinasi обзор qilib ko'rsataman, akalarim. Mashina, to'g'ri eshitdingizlar, naqd 7 kishilik. Agar avtomashina yoqsa, videoga like bosib ketishni unutmang. Akalarim, avtomashina elektron rul, avtomashina 1.5 turbo motor bilan jihozlangan. Akajon, bitta 360 kamerasiga ham qaraverasizmi deyman, voy voy voy, 360 kameralariga nechini. Avtomashina xullas sizga mos variantidan, yangamni ham, bachalarni ham, xullas hammani uzoq yo'lga olib yurmoqchi bo'lsangiz, shu mashina sizga ma'qul. Ham oilangizga naqd 7 kishilik mashina kerak edi, yo'q qollan, sevib qoldingiz. Akajon, pulini so'radingiz, pulini videoni oxirida aytib o'taman. Bu o'zi avtomashina sizga yoqdimi? Kommentariyada bemalol yozib ketaverasizlar. CVM G05 Pro avtomashinasini Shiniray Navoiy rasmiy dilerlik markazidan bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Puliga kelsak, akalarim, 269 million 375 ming so'mga shu avtomashinani xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni Shiniray Navoiy salonimizda kutib qolamiz.